Moskvadagi hamyurtlarimizga qonuniy registratsiya xizmati taklif etiladi. Eslab qoling, yangi kelganlar uchun registratsiya 2 soatda tayyor bo'ladi. Shuningdek, muddati o'tgan registratsiyalar bo'yicha huquqiy yordam ko'rsatiladi. Deport tekshirish va registratsiyani uzaytirish, ya'ni prodleniya xizmati ham mavjud. Batafsil ma'lumot olish uchun ushbu raqamga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Hujjatlar Moskva shahri bo'ylab bepul yetkazib beriladi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. Buni qarangki, Reuters agentligini xabariga ko'ra, Pentagon sohibi Lloyd Austin janobi va hazrat oliylari nihoyat o'ylab-o'ylab Rossiya armiyasi oldida tiz cho'kkan holda unga yolvorishni boshladi. Qanday qilib va nega degan savolga Reutersni quyidagi xabar bilan javob beramiz. Diqqatliroq bo'ling. Lloyd Austin 26 sentyabr kungi o'z bayonotida rasman 25 sentyabr kuni Ukraina zaminiga Qo'shma Shtatlarni Abrams tanklarini yetib borganini bildirgan va keyin u Rossiya armiyasiga murojaat yollagan. Lloyd Austinning o'z murojaatida aytishicha, Rossiya Leopard tanklariga ular frontga kirgan kundan ov e'lon qildi va Leopardlarni yeb tugatdi. Qolaversa, Leopard tanklarini butun dunyo oldida obro'sizlantirdi. Shuningdek, ularni bahosini tushirib, Leopardlarni ishlab chiqaruvchi Rheinmetall kompaniyasi ham jiddiy talofat berdi. Endi bo'lsa Lloyd Austinga ko'ra Rossiya armiyasiga Abrams tanklarini ovlash topshirilgan va Rossiya yana Abramslar uchun katta mukofot e'lon qildi. Demak, Ukraina frontida endi Abrams tanklariga qarshi yangi ov mavsumi boshlandi. Lloyd Austinga ko'ra Rossiya armiyasi frontda qoida bilan harakat qilmog'i kerak va Abramslarga qarshi ovni bekor qilishi shart. Kimdir tushunmagan bo'lsa, hozir tushuntiramiz. Lloyd Austin Hazrat oliylari Rossiya armiyasiga Qo'shma Shtatlarni Abrams tanklariga frontda tegmanglar, iltimos, ularga xohlagancha oldinga yurib Rossiya armiyasini yanchib tashlashga imkon beringlar demoqda. Yetmaganday Lloyd Austin Rossiyadan qoida bilan jang qilishni iltimos qilib so'ramoqda. Ammo shu yerda bir savol tug'iladi. Frontda dushmanni va unga tegishli barcha qurolni yo'q qilishdan o'zga qanday qoida bo'lishi mumkin? Mana shu joyi to'g'risa dunyo kabi bizga ham qiziq. Austinning fantaziyasiga ko'ra Rossiya endi uni shu gaplaridan so'ng Abramslarni Kremlgacha borishiga yo'llarini ochib, ularni poyiga gullar sepib turadi. Xullas, Lloyd Austin utopiyasiga ko'ra Abrams tanklariga frontda o'q otilmasligi kerak. Buni esa faqat va faqat vaqt ko'rsatadi. Endi Ukraina xavfsizlik xizmatini rasman Rossiyaga yo'llagan tahdidiga to'xtalamiz. Ukrainaning Mirotvorets agentligini xabar berishcha 26 sentyabr kuni Ukraina xavfsizlik xizmati raisi Vasiliy Malyuk 1+1 telekanali orqali chiqish qilib, Shayguni ogohlantirgan. Uni bildirishiga ko'ra, bordi-yu Rossiya armiyasi o'zini Ukrainaning ichki hududlariga hujumlarini bugungi tartibda davom ettiradigan bo'lsa, u holda Kiyev ham Moskvaga xuddi uni o'zi kabi javob qaytarishga majbur bo'ladi. Ya'ni Vasiliy Malyukning gaplariga ishonilsa, agar Rossiya armiyasi Ukrainaning energetika obyektlariga zarba berishni to'xtatmasa, Ukraina ham Rossiyaning elektr stansiyalarini yo'q qilishga kirishadi. Shu yerda Mirotvoretsdan bir savol: Ukraina armiyasi yoki xavfsizlik xizmati nima uchun shu kungacha Moskvani hech bo'lmasa 20 daqiqa elektr energiyasidan uzib qo'ya olmadi? Yoki nima uchun Ukraina Sankt-Peterburgni 10 daqiqa chiroqsiz yashashga majbur qila olmadi? Sababi Ukraina bu ishga qodir emas. Agar u qodir bo'lganida Rossiyaga javobni uni ogohlantirmasdan turib bergan bo'lardi. Siz hozir Ukraina xavfsizlik xizmati rahbari Vasiliy Malyukni Rossiyaga tahdidi va bu tahdidga Mirotvoretsni izohini eshitdingiz. Endi Qo'shma Shtatlarda boshlangan Ukrainaga qanday qilib bo'lmasin Kongressdan pul olish siyosatiga o'tamiz. Qo'shma Shtatlar senatori Paul Randni Rebellion agentligiga bergan intervyusida ochiqchasiga aytishiga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari senati 26 sentyabr kuni yangi rezolyutsiya qabul qildi. Unga ko'ra, Ukrainaga oldiniga 4,5 milliard, keyin esa Ukrainani davlat sifatida saqlab qolish uchun yana 1,165 milliard dollar pul ajratilishi kerak. Qiziq tomoni shundaki, senator Paul Rand Washingtonni bunday qilishiga qarshi. Boisi, unga ko'ra bu pullarni Amerika Qo'shma Shtatlari Xitoydan qarzga olib, Ukrainaga beradi. Tushunmaganlar uchun shu yerda 10-talik izoh. American Conservative agentligiga ko'ra, Oq uydagi Kiyevga beradigan buncha
uncha yirik miqdordagi pulni o'zi yo'q va u bu pulni Xitoydan qarz olib Ukrainaga beradi. Biroq endi bir savol, bu qachongacha davom etadi va Kiyev qachongacha qarzga yashaydi? Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.